Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hurmatli aziz obunachilar, musofir va yurtdoshlar. Mana bugungi darvozamiz Izboskan tumani payti qishlog'iga o'rnatildi. Andijon viloyatiga qarashli. Buning razmeri 3 metrga 3.30 bo'ldi. Mana ko'rishlaringiz mumkin, 1.8lik eng qalin listda bo'ldi. Stokalar 8.8lik. Taglari shivillar har doimgidek. Ko'rishlaringiz mumkin, tepalaringacha hamma yoq 1.8lik bo'ldi. Ko'rishapalar deb nomlanadi. Juda chiroyli, skromniy. Prosto kerak deganlarga tavsiya qilaveramiz, xudo xolasa. Ana. Zamoqlar ham har doim o'zimizning bir zamoqlardan. Orqalarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Orqa tomoni ham tekis bo'ladi, xudo xolasa. Eljon aka qalay chiqdi darvoza, xudo xolasa. Bo'laram axir. Bo'ldi men. Bo'ldi. Akalarimiz ham mana xursand bo'lishdi. Yoqqa bo'lsa like bosasizlar, kommentariyga fikrlaringizni qoldirishlaringizni so'raymiz. Obuna bo'lmaganlar obuna o'qiyasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obuna ochinglar, aymanglar. Mana. Gap yo'q. Salomat bo'linglar sizlar.